Assalomu alaykum, sizlar bilan Murodjon 007. Sizlar hozir telefonda qanday yarim soatda yoki 1 soatda yo 10-15 minut to'ladigan qilib qo'yaman, qilishni o'rgataman. U faqat Redmi telefonlarda bo'ladi. Tepaga tushiramiz va nari suramiz va mana ultra batareyani quvvatlash bor. Mana ko'rgan bo'lsanglar, shuni bosasizlar va hozir registratsiya nima deydi? Qilmoqda ultra batareya. Hozir kiryapti. Mana shunday qilib qo'ysanglar yarim soatda to'ladi kamida. Va men qo'shish desanglar o'zinglarga kerakli narsalarni qo'shib va tepadan tayyor desanglar tayyorlaman. Tepada ko'rayotgan bo'lsanglar burchakda chiqish bor. Shuni essangiz chiqadi. Rahmat e'tiboringiz uchun.